Assalomu alaykum. Bugun siz bilan Eni Tor Atlasdan ayollar lozimasi bichib tikamiz. Atlasdan lozima tikish sal boshqacharoq. Shuning uchun sizlarga ko'rsatib berishga qaror qildim. Tushunmasangiz, savolingizni kommentariyaga yozsangiz, javobini yozaman. Endi bichishni boshlaymiz. Atlas eni 38 santimetr. Gulini guliga to'g'irlab, 4 ta bo'y ajratib olamiz. Xuddi mana shunaqa gulini to'g'riga to'g'irlab. Lozima bo'yi tayyor 96 santimetr, 6 santimetr tikish haqqi jami 102 santimetr. Hozir men 92 santimetr atlas olyapman, 10 santimetr tepasiga paplindan qo'shaman. Atlas eni 38 santimetr. Bu mana shunda ikki buklaymiz. Bu lozimani o'rtasi. Yon tomoni demoqchiman. Bunisini ham buklaymiz. Bunisi ichkari tomoni, yon tomoni. Bu mana shunda gullarni gullariga to'g'rilab bir xil qilib bichib olishimiz kerak. Bunaqa biçiş, bu bemalol biçib olinyapti. Mana eni 3 santimetr son kengligi. Bo'ksa kengligi 28 santimetr. 28 santimetr. Tepaga 10 santimetr paplin qo'shamiz. Shuni ham hisobini chiqarib. Mana 32 santimetrga belgi qo'yyapman. Lozima o'rtasi o'yintisi bu. Son kengligini bo'ya aytdim. Endi 17 santimetr lozima pasi. Xuddi mana shunday santimetrda qo'yib, sal ichkari tomonga kirgizib, chizib olamiz. Endi bichib olamiz. Bunaqangi lozima bichish atlas bemalol bo'lganda, ya'ni metri ko'proq bo'lganda, mana shunday qilib bichib olinadi. Keyingi videolarimda atlasdan lozima bichishni, ekonomika qilib bichishni ko'rsatib beraman. Ekonomika bichib olamiz. Bunga 3 ta bo'y olinadi. Bunga 4 ta bo'y olinyapti. Keyingi videomda 3 ta bo'y olib, qanday bichilishini ko'rsatib beraman. Mana 10 santimetr tepasiga qo'shamiz. Mana 10 santimetr paplin. Lozima tepasiga. Paplindan qo'shsak rezinka o'tkazishga, kiyishga qulayroq bo'ladi. Endi tikishni boshlaymiz. Birinchi xuddi mana shunaqa qo'yib, ulanadigan joylarini ulab tikib olamiz. Bichishdan oldin tikib keyin bichsa ham bo'ladi. Men bunaqasini ko'rsatyapman. Bu tomoni ham tepadan 1 santimetr kengligida tikish haqqi tashlab tikyapman. Avval tikib keyin bichsa ham bo'ladi. U ham qulayroq. Mana tikib oldim. Tikishini ikki tomonga qilib uttuklab oldim. Lozima tagiga avello urganman. Kleyga qo'shib avello urganman. Mana kley bilan uttuklasa xuddi mana shunaqa chiroyli bo'lib turadi. Ustiga tikish tushmaydi. Aslida atlas matosini tikishi ustiga tushmasligi kerak. Mana tepasidagi paplinni ham qo'shyapman. Bo'ya aytganimdek,
Atlas matosu da etek pasiga yenge lozim pasiga tikiş düşmesliği kere. Mana tikibam oldum paplendi. Endi lozima örtasini örtasdagi öyündini xuddi mana shunday 1 santimetr kenglikda qo'shib tikib olamiz. Mana avello ham har bitta tikishimni avello o'rib, keyin boshqa tikishga o'tyapman. O'rtasini ildirib pastidan 1 santimetr tikish haqi tashlab tikib olyapman. Bu arada kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'ling. Videom yoqayotgan bo'lsa like bosing. Fikringizni kommentariyga yozib qoldirsangiz xursand bo'lardim. Mana tikib ham oldik. Endi averlo urdim. Mana qay. Endi rezinka joyini tepasini qaytarib tikib olamiz. Bir yarım santimetr kengligida yarım santimetr qaytyapti, bir yarimi qolyapti, jami 2 santimetr ichkariga qaytyapti. Xuddi mana shunday tikib olamiz. Boshlangan joyimizni qaytib kelgandan keyin 1 santimetr joy tashlab zakrit berib tikishimizni tugatamiz. Mana tugatib ham oldik. Mana shu yerdan rezinka kirgizish uchun joy qoldirganman. Mana lozimamiz ham tayyor. Juda chiroyli lozima chiqdi. Mana ulovlari qo'shilgan joylari bilinmaydi. Guli-guliga tushsa umuman bilinmaydi. Atlas tikishda eng e'tibor beradigan jihat shu guli-guliga tushishi kerak. Mana pastiga ham tikish tushmagan. Juda chiroyli lozima chiqdi.